Salom. Salom. Qizingiz uydan qochib turmush qurdimi? Ha. Nega qochib turmush qurdi? Chunki u kollejda yugurish bo'yicha chempion. Qaysi kollejda? JC kollejida. Kimni jinsisida? JC. JC kollejida. Kollejga qanaqa jinsi kiyib boradi? Jasvant Chavant kolleji. O'sha yerda yugurishdan chempion, shuning uchun qochib turmush qurgan. To'yga sizni chaqirmadimi? Yo'q. Nega chaqirishmadi? U qochib turmushga chiqdi. Men yugursam tizzalarim og'riydi. To'y bo'ptimi? Hamma rosa yuguribdi. Kelin, kuyov, panditji muqaddas nikoh gulxani bilan yuguribdi. Mehmonlar ham, mezbonlar ham yuguraverishibdi. Qochib, quvlab nikoh o'qitishibdi. Ana u kulayotgan masxaravoz Pujani ko'z ochib ko'rgan sevikli yori. Unda kuyov kim? Bu terrorchimi yo politsiyachimi? Kim o'zi bu? Siz vannaxonaga boring. Vannaxonaga bormoqchimidingiz? Ha, Lakshman, vannaxonaga olib bor. Vannaxonada nima qilasiz? O'zim hal qilaman vannaxonada nima qilishni. Kirlarni yuvib qo'yganman. Bala.